o'ylaymanki, xudoni o'zi nazarda tushgan xalqmiz, davlatmiz. Bunga e'tiborimiz boshqacha bo'lishi kerak. Hammani ham aytaylik, bunday alohida bir xudoni e'tiboriga tushish, bu men bilmadim, yana bir ne'mat bormi shunaqa? Bizlarning boshimizga qo'ngan, bizlarning boshimizga tushgan yana shunday ne'mat bormi? Men doim mana shu kim edik, kim bo'ldik degan nimalarni, ko'rsatuvlarni, ko'rsatkichlarni, bizlar erishgan yutuqlarni nazarimdan o'tkazar ekanman. Lekin buni sabablari haqida gapirganda, avvalambor xalq, xalqimiz, yoshlarimiz. Lekin undan ham ko'proq avvalambor Xudoning nazari tushgan yurt ekanimizni esimdan hech qachon chiqarmayman va sizlarni ham shunga da'vat qilaman. Nima deganda, shukronalik tuyg'usi bilan, kayfiyati bilan yashash, mana sizlarga barchangizga, mana shu yerda o'tirganlar, qadrdonlarimga, turli siz orqali, siz timsolingizda butun xalqimizga qaratilgan da'vatim demoqchiman. Bizlar shukronalik tuyg'usi bilan yashash, faqat pok bo'lib, Xudoga faqat rahmat, minnatdorchilik bildirish, bu barchamizning burchimiz bo'lishi kerak, ham qarz ham farz bo'lishi kerak.